Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, kanalimiz obunachilari. Bu video avtosalonimizda turgan texnikalar haqida, ya'ni qaysi modellarimiz hozirda tayyor salonda turibdi, сразу to'lov qopib ketishi mumkin. Isuzu NPR 75 солярка li, hamma bilgan, xalq tilida 5 tonnalik shu modelimiz, uzunligi 480 bo'ladi. Mana shassi holati, mashina tayyor. Bu modelimiz MQR 90, bu havo tormozli, mana kompressorlargacha bor. Bortini uzunligi 540 bo'ladi, yuk ko'tarish qobiliyati ham toza 5 tonnadir. Xalq tilida 7 tonnali deb nom chiqarishyapti endi xalqimiz, lekin фактически 5 tonna. Bu ikkalasi фактически bir xil oladi. Lekin bunda gabarit bo'yicha yutasiz, bunda gabaritli yuklar ololmaysiz. Ikkalasiga ham og'ir bossangiz bo'ladi bemalol. Bu modelimiz NPR 82L modelimiz. Заводской gazli пентовка miz 480 bo'ladi, 130 ot kuchi. O'sha mashhur CNG, mana ko'rib turibsiz. Bu modelimiz NPR 75 modeli, изотермический, ichki qismi sendvich panel bilan qoplangan. Masalan, mahsulotni bir temperaturada olib ketadi, havoni temperaturasiga qarab, lekin ichi muzdakkina yuradi. Lekin холодильник i yo'q, o'zlaring холодильник qo'yib olasizlar. Bu modelimiz esa aynan NPR 75 modelimizni солярка li varianti va тентовка. O'sha yuk ko'tarish qobiliyati bir xil. Bu eski kabinadan NPR 71 modeli. Bu anavi автомастерская, ya'ni texnikalarni скорый помощи desa bo'ladi buni. Ichida hamma оборудования si bor. Bemalol qishloq xo'jaligida ishlatsangiz bo'ladi. Mashinalarda ta'mirlashda, hamma narsada mana shu mashinadan foydalansanglar bo'ladi bemalol. Bu modelimiz o'sha mashhur hammani kichkintoyi NMR 77 modeli. NMR 77 modeli bu zavod xarakteristikasi bo'yicha 2 tonnali model. Bemalol B права bilan haydasangiz bo'ladi. Знак запрещен larda shaharda ichida bemalol harakatlansangiz bo'ladi mana shu modelda. Aynan buni ham full komfort, konditsionerlarigacha bor. Hamma narsasi четкий bu model. Ha, bu modelda тентовка si ham bor, bortligi ham bor, ko'rib turibsiz. Maksimal darajada qilib beramiz. Hamma modellarimiz bor. Avtosalonga tashrif buyuring. Mana ko'rib turibsiz. Samosvalimiz ham bor, mana samosval. Солярка li, ikkalasi ham 10 tonnali, 5 tonnali samosvallar. Bu yerda ham texnikalarimiz bor, вышка larimiz bor. Kelinglar, kutamiz avtosalonda. Sog' bo'linglar.